kimyoviy bog'lanish 43 test noma'lum alkanning yonish reaksiyasida reagentlarning uzilgan qutbli va qutubsiz kovalent bog'lari soni birga bir, bir nisbatda bo'lsa alkanni aniqlang demak alkanlarning yonish reaksiyasida alkanlarning barcha bog'lari uziladi demak alkanlar to'yingan uglevodorodlar hisoblanadi umumiy formulasi s n ash n plus ikki ko'rinishiga bo'ladi buni organik kimyo kursida o'rganasiz agar siz hali organik kimyo kursini o'tmagan bo'lsangiz demak ushbu formulani yodlab qoling alkanlarga tegishli bo'lgan formula alkan uchun hop bu kislorod bilan yonganda reaksiya natijasida n molekula karbonat angidrid hosil bo'ladi ya'ni bu yerda uglerodlar teng bo'lishi uchun va n plyus bir molekula suv hosil bo'ladi n plyus bir molekula suv hosil bo'ladi bu yerda kislorodlar teng bo'lishi uchun endi a yo vodorodlar soni teng bo'lishi uchun ikki bu yerda indeks vodorod bor yonida koeffitsiyent n, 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 bir n plus bir bo'lsa ikki n plyus ikkiga teng bo'ladi mana bunga endi kislorodlarni ham xuddi shunday qilib tenglashtirib olishimiz kerak en plyus bitta kislorod atomi bor bu yerda bu yerda esa ikki nt kislorod atomi hammasini qo'shadigan bo'lsam uch n plus bitta kislorod atomi bor va bu yerda indeks ikki bo'lgani uchun ikkiga bo'lishim kerak shunda indekslar bir biriga ko'payib ikkalasi qisqarib ketsa uch n plus bir kislorod atomi qoladi bu yerda ham va bu tomondagiga teng bo'ladi endi kislorodni molekulasida ikkita qutubsiz kovalent bog' bor kislorod kislorod o'rtasidagi bog'li ikkita qutubsiz kovalent bog' bor va alkan molekulasida har doim qutubsiz kovalent bog'lar soni dan bitta ekan bo'ladi masalan aytaylik n beshga teng bo'lsa n beshga teng bo'lsa orasida to'rtta qutbsiz kovalent bog' bor uglerod uglerod ora, orasida to'rtta bog' bo'ladi va mana shu uglerod uglerod orasidagi bog'lar qutubsiz kovalent bo'ladi bir ikki uch to'rtta bo'ladi agar oltita bo'lsa beshta bo'ladi bir ikki uch to'rt beshta bo'ladi n minus birga teng bo'ladi har doim qutbsiz kovalent bog'lar soni n minus birga teng bo'ladi agar bitta uglerod bo'lsa qutbsiz kovalent bog' bo'lmaydi ya'ni bu metanda bu yerda boshqa uglerod yo'q bog'lanadigan va qutsiz kovalent bog' yo'q degani ya'ni n minus bir nol bo'lib qoladi n birga teng bo'lgan paytda demak qutubsiz kovalent bog'lar soni alkanda n minus birga teng qutbli kovalent bog'lar soni alkanda demak vodorodlar soniga teng bo'ladi ikki n plyus ikki vodorod va uglerod orasida qutbli kovalent bog' bo'ladi bu demak alkanda alkanda kislorodda esa qutbsiz kovalent bo'ladi hammasi va bitta molekulasia ikkiga teng bo'ladi endi bizga aytyaptiki mana bu yerdagi qutbsiz kovalent bog'lar soni reagentlardagi umumiy n 1 va 2 mana bu mana bu yerdagi hamma qutbli kovalentga teng bo'lar ekan. endi yondagi koeffitsiyentlari bilan qo'shib tenglashtiramiz teng bo'lganini qayerdan bildim 1 ga 1 nisbat degan, bu bir biriga teng degan. Xo'p. n-1 ga qo'shishim kerak n 1 ga qo'shishim kerak kisloroddagi har molekulasida ikkita bo'lsa agar bu yerda 3n+1 bo'lingan ikkita molekula bor 3n+1 bo'lingan 2 ko'paytirilgan ikki har molekulasida ikkita bo'lsa ikkilar qisqarib ketadi va 3n+1 qoladi bu yerda ikkilarni o'chirib qo'yamiz va 3n+1 qoladi teng bo'lishi kerak demak 2n+2 ga. ya'ni qutbsiz bog'larga mana bu qutbsiz qutbli bog'larga vodorodlar soniga qisqartiramiz endi bu yerda to'rt n to'rt n qoladi va birlar minus bir plyus bir qisqarib ketadi to'rt n barobar ikki n plyus ikkiga ikki n bu yerga ayirish bo'lib o'tadi ikki n barobar ikkiga n barobar birga n barobar bir bo'lsa bu alkan metan degani sh to'rt endi tenglamani yozamiz keling s ash to'rt plus kislorod reaksiyada hosil bo'ladi karbonatan gidrid plyus suv ta vodorod bo'lishi uchun bu yerga 2 qo'yishim kerak va kislorodlar bu yerda ta, 4 ta bo'ldi demak 4 ta kislorod bo'lihi uchun bu yerga 2 qo'yishim kerak har bitta kislorodda 2 ta qutbsiz bog' bo'lsa 2 ta kislorodda 4 ta qutubsiz bog' bor metanda qutbsiz bog' yo'q chunki uglerod uglerod orasida bog' yo'q bitta uglerod bor o'zi va 4 ta qutubli bog' bor 4 ta vodorod bo'lganligi uchun ikkalasi bir biriga tengmi teng demak masalan, to'g'ri ishladik javob metan bo'ladi metan